Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar. Navbatda obyektimiz mana o'zimiz Log'on qishlog'ida bo'ldi. Log'on qal'acha. Loy suvoqni ustiga 5 santimetrlik qilib mana sersement qilib berdik. Yevrogipsdan mana. Ishonchli va sifatli, kafolatlari bor. Juda mustahkam bo'ladi. Darvozaxona bo'lmadi. Shart emas, mana bu mehmonxonani ustidan qilib berdik. Mana usta akamiz o'zimiz. Assalomu alaykum, hamshaharlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa aytaverasizlar. Ishonchli, chiroyli, mustahkam qilib bitkazib beramiz. Sifatiga ham xudo xohlasa nima yo'q. Bexijolat, mana yaqinroqdan ham olib ko'rsating. Sifati mana chiroyli. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Mana usta akamiz o'zlari bor qilib beradi.